Haligi rasmni yirtdim, shunaqangi maydalab yirtdimki, qaytib shu rasmni ko'rmay ham, kuymay ham. 8, 9-sinf bo'lgan paytimda bir kun o'rtog'im chiqdilar, "Rasmlaringni olib chiq, ko'rib o'tiramiz", deyishdi. O'sha paytda bizga urf bo'lgan, o'sha lata deyilardi, shunaqa ketalar, shunaqa ketam bo'lgan. Haligini uchi teshilib qolgan ekan, qarang, va man uni ko'rmagan ekanman va shu bilan rasmga tushgan ekanmanda. Olib chiqdim, birga ko'rib o'tiribmiz va buni ustidan o'rtog'im kuldi. "Voy, qara, oyog'ingdagi yirtiq ekan", deyishdi. Haligi joyda shunaqangi jiddujahd bilan haligi rasmni yirtdim, shunaqangi maydalab yirtdimki, qaytib shu rasmni ko'rmay ham, kuymay ham. Polni orachasida teshikcha bor, polni teshigidan tashlab yuborganman va bo'ldi, u shu bilan man uchun u yo'q bo'ldi deganman. Va bu narsa keyin ko'chdi, oyoq kiyimimdan norozilik manda paydo bo'lishni boshlagan o'shandan keyin. Va kelajakda o'sha шопоголик bo'lgan paytimda judayam ko'p huda behudaga oyoq kiyimlar ham olganman.